Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Savdo dunyosi kanali obunachilari. Namangan viloyati Chust tumaniga keldik. Inshaalloh ekraningizga tirsilatib qo'ying, qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Biz boshladik. Bismillah, ketdik. Pullar ko'p ko'pligidan belam og'rib ketmayaptimi? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Charchamadingizmi? Shu mashinangizga ishqoz bo'ldim-da. Bu nechtalik deydi? Gibridmi? 2024 31 ming yurgan. Kraskasi top-toza. Tok qancha yuradi tokda? Yo'q, o'sha tokda qancha yuradi o'zi misol? Ha, zapas xodi. Tok o'zida qanday misol 60 taligimi, 200 100 taligimi deydi, ha? 220 yuradi. Общий 1100 mi? Polni bak bilan. Bismillah. Oy. Va bizga ham nasib qilsin deganlarga ekranlaringizga tirsillatib qo'yasiz inshaalloh. Hop, panorama tomlari bor. 2024 31 ming yurgan ekan. To'g'risi gap, Song Plusga chempion flagship deydimi, nima deydi? O'tirib ko'rdik. Alloh nasib qilsin. Ko'rib turganlarga ham barchasiga nasib qilsin. Omin deganlar ekraningizga tirsillatib qo'yasiz. 24 31 ming yurgan, kraskasi top-toza. Qani bu narxi nechi pul ekan? Narxi nechi pul? 25 200, mashalloh. Zo'r-ku. Bu qanaqa ochiladi bu? Qanaqa ochiladi? Hamma narsasi bor, tayyor. Generalni chiqadimi bu shep? Ha? Ha, bu Aformentda arzonroq chiqadi, ha? Chem benzinli mashinadan ko'ra bu Aformentga arzon chiqadi, to'g'rimi? 3 million bilan chiqar ekan, xudo xolasa. Buni baho qilishdimi, realni? Necha pul qilishdi? 24,5 24 ming tenge. 24 mingga bermadingizmi? O'zi narxini ozgina kelishtirib aytayotgan ekansizda, to'g'rimi? 24 dan o'tsa beramizmi? Ha, chipcha o'tsa beramiz. 24 dan o'tsa beramiz deyishyapti. Toshkentning mashinasi ekan. Aforment qilib olasiz. Misol $200 nari beri ozgina plyus minusi bilan aforment bo'ladi, chiqadi xudo xolasa. Tayyor. Yumshoq balonlari bor. Nomeringizni kiritaylik. Nomeringiz. 50. 50 lik 510 510 01. 0110. Song Plus gibrid nima deydi? Gibrid, ha? Flagship deydimi, nima deydi? Ha, Chempion, ha? Chempion. Chempion deydi. Hop, Equinox'imizchi. Zaryadchilari ham bor aka. Zaryadchiklari ham bor. Tayyor, ha? Mashalloh. Qo'yib ishlataveradi. 220 ga ishlaydi. Ha. 220 ga ishlaydi, zaryadchiklari bilan xudo xolasa tayyor beramiz deyishyapti. 24 ming plusga bosib yuborsangiz bo'ladi. Equinox'imiz nechi pul? Equinox'imiz aka 26 700. Yili? 20 yurgan propanlar. Yili 2024, 40 ming yurgan. Bu ham o'zi ochiladi. 50 partiya. Bu gen chiqadimi? Bu ham Aformentmi? Sharti Aforment ekan. 40 ming yurgan. Kraskasi toza, ha? Yo'q, o'sha oldi kapot almashgan. Oldi kapot almashgan. Udar bo'lgan. Yo'q, udar yo'q, просто nimada tushgan. Chiqmagan, keyin alma boshqa qo'yib yuborishgan, to'g'rimi? 41 224 kilometr yurgan ekan. Tayyor panorama tomlari, sirenalari isiydi buni. Qayerga ketib boryapti bu bola? A? 2023 yil ekan. 2024. Adashib qoldik, mana bilan adashib. 23. Ha, 23 ga 41 ming yurgan ekan. Kapot almashgan. Ha, kapotini ustiga nimadir uchib ketganligi uchun qo'yib yuborishgan ekan. Oldilari Udar yo'q, ha. Sirenalar isiydi bular. Hammasi. Eng fuli bu aka. Eng fuli. Haligi salonni 472 millionligimi? 26 700. Real savdosi nechi pul bo'ldi? Nechta beramiz? Nechi pul qilishdi bozor? 25 ming ham qildi. Shunaqa 25 ming bermaydi. 25 ming bermadingizmi? 25 plus kam. Nomeringizni bitta takrorlaylik. 50. 50 lik 510 01. 510 01 10. Telefon qilasiz. Xohlasangiz Equinox Qora bayri, xohlasangiz Song Plus'ni, chempionni qora bayri. Aka, bozoringiz bersin. Hab bo'pti-da. Hab bo'pti. Trekerimiz kimdan? To'g'ri? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Yili nechi buni? 2019. Yurgani? 130 ming yurgan. Ekaramizga bir xil yurgan ekan. Kraskasi-chi? Toza. Toza. Metan gazlari bor. Chunki orqadan ko'rib qoldim. Evokor kovriklari, chexollari tayyor holatda, kraskasi top-toza. Eshiklar shumga bo'lmagan. To'rtta normal holatda, o'rta holatda bolalar turibdi. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik, o'zingizniki. Narxi nechi pul buncha? 10,5 ming kam bor. Real savdosi bo'ldimi? 9 ming. 9 mingga bermadingiz. 9 ming plusga bosamiz. 9 mingdan o'tsa beramiz, to'g'rimi? Xudo xolasa. Yo bismillah. 2019 yurgani 130 ming dedingiz, ha? 130 ming. Sal dehqon yo'q bu yerga qarab chiqmaydi. O'zingiz kosmetikasiga, misol bitta moyka jazasi. Biz o'zimizniki ham shu haligi shunaqa holat bo'lib turibdi-yu. 9 mingdan o'tsa realni beramiz. Ha? Nomeringizni kiritaylik. 99lik 171 17 74. Namanganda mashinasi. Generalni chiqadimi? Xohlasangiz generalni, xohlasangiz oformatga bosib yuborsangiz bo'ladi. Xudo xolasa. Bugun chislamimiz necha? 21. Ha? 21 iyul. Namangan Chust mashina bozoridamiz. Keling, ko'ring, inshaalloh bosib yuboring. Aka, bozoringiz bersin. Chislalarni ham unutib qo'yadigan bola bo'lib qoldik. Ey. Kobutlardan ko'rsatamiz. Sotildi aka, bosib yubormadik. Nima? 8 ming yurgan sotildi. Sotildi. Nechi pul sotib yubordingiz? Mashalloh. Bu ham sizdanmi, shep? Yili? 22. Kraskasi? Top toza. Namanganda mashinasi. Generalni chiqadi. Yurgani qancha? Assalomu alaykum. Aka, tinchmisiz? 70 ming. To'rtta yaxshi bolalar bor ekan. 70 ming. 100 ming ham bo'lmagan ekan 22-yil. Metan gaz. Metan gazlari bor. Tayyor. Aka, narxi nechi pul? Shumkasi bor ekan, a? To'rtta eshiklar shumka, evokor kovriklari, polik chexollari, hamma narsa soz holatda. 70 ming yurgan deyishyapti. 10 400 narx aytishyapti. 10 400. Nechi pul qilishdi aka buni bozor? 10 mingga 100 o'tib beringlar deyapti. 9900 dollar qilishyapti. Realniy. Mashalloh, yaxshi. Siz 10 ming deyapsizmi? 10 400 aytib, 10 mingdan yuqoriga bermoqchimisiz? Ha, bering endi 9900 dollar qilgan odam ham yaxshi qilibdi-yu. Oxiri, magazin narxi. Bozordamiz-ku, 9900 dan o'tsa beraylik. Sotilib ketmasa, iloyim 9900 qilgan odamga nasib qilsin. Chunki pishirib qo'yibdi o'zi. Realniy. Nomeringizni kiritaylik. 99lik 656 71 07. Ha? Generalniy chiqadi. Xudo xolasa bosib yuborsangiz bo'ladi. Yana aytaman, 22 ekan aka, 70 ming yurgan. 10,5 ming. Kam yurgan, kraskasi top toza, eshiklar shumka. Man sotib olib yuboraveraman. Man sotaveraman. Ya mana man bilan ham qilaverasiz. Man bilan ham qilaverasiz. Keling, men ochib beray. Ko'ring, aka. To'rtinchi поколение gazlari bor. Mashina furush emas, biz negativ yozmaymiz. Любой проверка qilaverasiz aka, краска si toza. Top-toza краска si. Tayyor poliklari, чехол lari, hamma narsasi bor. Tayyor. Shunda minasiz ketasiz. 22. 10.400 deyishyapti. Tog'a bozoringiz bersin. Bo'l. Mexanika. Yo'q, avtomat. Ya avtomat, ya kalpagidan ko'rib mexanika deb o'ylanman. 4 yangi bolani bor ekan, a? Polik чехол lari zo'r чехол kiygizib qo'yishibdi. Poliklari bor 22-yil. 74 ming yurgan. Bu narx ozonroqmi? Diskasi yo'q ekanda, diskasini pulini o'tib berasizda. 10.300 mi? Necha pul qilishdi? Qilishmadi. O'ndan pastda gaplashamiz, a? Bir oya boshim qotirma, hoji aka, sizda pul ko'p-ku. Bir pachka deb turib olmang. O'ndan pastida telefon qilsin, o'zlari gaplashaverasiz. Nomeringizni bitta takrorlaymiz. 99 99lik 656 71 07. 656 71 07. Unisi 9900 bozor ko'rgan, unisini plyusga buni bir pachkadan o'tib berishadi. Aka, bozoringiz bersin. Xo'p, rahmat. Buni hozir sotamiz uni. Xudo xolisa. Inshaalloh. Aka, bozoringiz bersin. Alloh xayrli qilsin. Savdo dunyosi aka. Instagram, YouTube hammasiga chiqamiz. Savdo dunyosi. Xo'p, 260 ming yurgan ekan. Bu kimdan ekan? Egasi yo'q? Sizmi? Siz berasiz ma'lumotini? Yo'q, shart emas aka. Reklama qo'ymaylikmi? Bo'l. Shart emas deganlarga majburiy emas. Aka yil necha aka? 21. Bu kimdan? Sizdan. Mexanika ham 21 sizdan. Buni yili nechi? 2014 mi? Maşalloh. Краска sichi? Краска si. Краска toza aka. Top toza. Top toza aka. Yurgani 240 ming. E, ozgina yurgan ekan-ku. Краска si top toza, diskalari bor, 4-pozitsiya. Avtomat коробка. Narxi nechi pul? 7,5. 7,5 ming. Real savdosi bo'ldi. Yo'q, endi keldi. Qilishmadi. 2014-yilga salafanlarni kiygizib qo'yishibdi. Nechi baho berasiz? Xo'p. Gazlari bo'lsa kerak. Namanganning mashinasi generalni chiqadimi? Chiqadi, chiqadi. Generalni chiqadi. Aka, mo'ljal nechi pul? Sotamizmi? 7 tepasi aka. 7 tepasidami? 7 bilan telefon qilar ekanda. Yo'q, 7 dan sal teparoq aka. 7 bilan telefon qilsa 50 so'm, 100 so'm nari beri bitadi-da. Shunaqada, o'shaning uchun 7 ming bilan telefon qilasiz, 240 ming yurgan 2014-yil, краска si top-toza deyishyapti. Проверка qilib olishaveradi. Любой проверка. Kilometr, ходовой. Hamma narsasi. Motor, коробка, задний мост, bunda задний мост bo'lmaydi. Hammasi toza. Damas olaverib, задний мост miyaga kirib qolibdi. 7 ming bilan telefon qiling, u yog'ini плюс минус ini o'zingiz gaplashasiz. Nomeringizni kiritaylik. 50lik. 50lik 195 195 59 00. 59 00. Ha? Xo'p, bu mexanikamizchi? Mexanika 21 aka. 21. Yurgani? 120 ming. 120 ming. Шумка si yo'q, evakor kovriklari bor, чехол i yo'q, ha? Чехол i bor orqada. Чехол i bor. Ha, yechib qo'yilgan. Beriladi чехол i bilan. Test monitorlari bor, 121 ming yurgan. Краска si top toza buni. Yo'q, aka, emas. Chiziqdan pastda bor mana shu yerda. Orqa крыло da chiziqdan pastda Chiziqdan pastda bor. Bor. Страшный удар yo'q. Buxoroni mashinasi. Generalni chiqadimi bu? Ha, любой документ chiqadi. Shayda. Xohlasangiz Buxoroni mashinasi ekan, xohlasangiz generalniy bilan yuraman desangiz berishaveradi. Bo'lmasa, оформить qilaman desangiz, tinchgina qilib olasiz. Bu narx nechi pul? 9 ming o'tib beramiz aka. Savdo qilishmagan buni ham. Endi keldingiz. Endi yaqin Mo'ljal nechi pul? Bo'lib qolar ekan. Yo, endi 8 bilan telefon qilishadimi? Yo'q. Yo, 8 bilan telefon qilsa u yo'g'ini gaplashsangiz bo'lmaydimi? Mo'ljali 8,5 mi sizni? Shunaqa aka. Endi 8,5 mo'ljalga hech kim yetmaydi. Ha, 8 bilan telefon qilsin, u yo'g'ini plus minusini yana gaplashasiz. Nomeringizni bitta takrorlaylik. 50 50lik 195 195 59 00. 59 00. Xohlovchilarga avtomat, xohlovchilarga mexanika. Aka, bozoringiz bersin. Ko'plarimiz ko'payib ketyapti. Bugun lekin rosa ko'payapti, ko'plar. Yangi shekilli bu. Pachka minaman deganlarga mashalloh, u nimalari ham farq. Tablolar o'zgarganmi, yangimi, 26 mi? 26 mi? MCM deydimi, nima deydi? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Charchaman. O'zingiz yaxshimi? 6 ming qancha yurgan ekan? 7 ming yurgan ekan, ha? Kraskasi toza bo'lsa kerak. Benzin. Gaz o'rnamagan. Nechi pul puli? 12.800. Mashalloh. Baho qilishdimi? Nechi pul qilishdi? Dadil yopishmadi. Mo'ljal nechi pul? Sal qimmat aytibsiz-da o'sha. Endi realniy sal Yarim atrofida. 12,5 atrofida. 12 bilan telefon qilsa, yo'q, uni o'zingiz gaplashaverasizmi? Kelishamiz. 12 ming bilan telefon qilasiz. Yana misol qimmat ekan, u ekan, bu ekan deydigan bo'lsangiz, o'zingiz biling. Toshkentning mashinasi generalni chiqadi. Ha, chiqadi. Generalni chiqadi. Xohlasangiz 050 nomeri bilan generalnikda haydab tursangiz bo'ladi. Bo'lmasangiz bosib yuborasiz оформить ga. 12 ming bilan telefon qilasiz, u yo'g'ini o'zingiz gaplashasiz. Nomeringizni kiritaylik. 95lik 95lik 077 077 22 33. 22 33 telefon qiling. Yangi xohlovchilarga nima qilaverasiz? Buni salondan olgandan keyin salon bilan faqat notarius farq qilyapti xolos. Undan оформить qo'ygan ham tinch. To'g'rimi? Bozoringiz bersin. 13 mi? 13 mi? Kraskasichi? Avtomat korobka 90 ming yurgan. U ko'tarib qo'yilgan ekanda, 13 yil bo'libdi-ya. O'ta ideal ekan lekin rost. Narxi ham o'shanga yarasha bo'lishi kerakda, shep. U haligi qimmat atormangda, odam qo'rqitib. Mashina ko'rsiz endi. No, shu balonlari ham zo'r, qishga balon qo'yib qo'yilgan. Ha, Zimelet ha. Toshkentning mashinasi bu ham keyin chiqadimi? Bugun chiqmadi. Оформить ga. Buni shart оформить ga 2013-yil avtomat korobka, diskalari bor. Gazi bor-a buni shep? Benzinmi bu ham? E, mashalloh. Gaz o'rnamagan ekan, 90 ming yurgan ekan. Narxi nechi pul buni? 7800. Olmayotgan bor. Baho qilishdimi? Nechi pul qilishdi? 7 TV so'rashdi. 7 TVsiga so'rashdim. 7100 qilishdimi? Yo, o'sha 7100 qilishgan bo'lsa, o'shandan o'tsa berar ekanmiz desak, yaxshiroq bo'ladi. 7100 dollar savdosini ko'rdi. Misol siz lafzingizga ishonib qo'yamiz. Ходовой, motor, korobka hech qayerlarda xarajati yo'q. Shuni оформить qilasiz, bosib yuboraverasiz. 7100 dollardan o'tsa bor, berasiz a? Hammasini berasiz. Hamma narsasini berishadi 7100 dollar plusga. 77lik, 95lik 95lik, 077 077 22 33. 22 33. Telefon qiling, xohlasangiz yangisi, xohlasangiz 13 yil bo'lgan. Shunaqa. Bozoringiz bersin. Endi nimadir deysizmi mana? Bering. Ha, bo'ldi endi. Bundan ottig'i ottig'i bo'lib ketar endi. Nechi pul bo'ldi aka savdo? 46 4600 dollar. 2011. Bering aka, yaxshi. 80 ming yurgan, Ana. kraskasi bor. Ana. Bering. Hozir 4600 dollar mana naqd deydigan ham kam. Shayda pul. Sheyda ekan. Hamda puli. Berasizmi aka? Burxonida qadringizga yetadi, qadriga yeting. Yo'q, yaxshi savdo qildim. Aka 4,5 tepasida sotaman dedingiz. Mana tepasiga mindik aka. Bering. Mana aytdim, to'g'ri gapni. Nima deysiz, shef? Mana siz ham bozor Bering aka, yaxshi qilishyapti lekin o'zi misol haligi Shatir hamma pul, aytaveradi-da. So'rab so'rab ketuvchilar ko'p. E, Naqd pul mana so'raydi. beraman pulni. Ana. 4,5 ni tepasiga dedingiz, qo'shdim aka mana 100 so'm. Bering, xursandmisiz? Olaymi? Bering. Xursandmisiz? Tavakkal. Bir sanar cho'ntagimda. Maqsad odam to'plashga Cho'ntagimda mana shu yerda. Xursandmisiz mana? Uyga tashlab o'tib ketaman. Qolmayapti. Zo'r ekan, tayyor, chiroyli. Sos. 1.8 2011-yil. 280 ming yurgan ekan. 4600 dollar real savdosi bo'ladi. Bundan kamroq bo'lsa, picha-picha mana bo'lsa, ma 5 aytyaptilar narxini. 5000 bo'lsa sotaman dedilar. Mo'ljalga hech kim yetmaydi-ku. 43 qildik, 43,5 qildik, 4,5 qildim, 4600 ga 45,5 qildim, 46 qilyapti. Burxoniddin tomoshabin ko'p, hozir baraka. Shuni qo'lni qo'yib yuborib ketsangiz, Boshqa narx Yo, hisob aytdim chiqmaydi aka. aka. Eng qizig'i ishlar. qiziganda bering. olib qo'ying pulimni aka. Anaga olib chiqib turib beramiz, yo uyga olib borib turib beramiz, mol sotib kelamiz deyotgan yerimiz yo'q. Bizi anchagina xizmatni o'tab o'tdi. Bering, zo'r baho. 2011 mi? Kelan baho. Bering, keyin Alhamdulillah. Bering, keyin bostirib bersam bo'lar ekan deydigan gap bo'lmadi. Demirda sirdan bosib. Berasizmi? Odam odamlar aylanuvchilar ko'p-da. Misol Aka, olib qoling yurak pulni. yuragi jizitgan bo'lsa bering. Olib ketsin ha. Sotish niyatingiz bor bo'lsa. Men sizga boya aytdim, haligi bizni ishimiz fonogramma emas, yolg'on gapirmayapman, yolg'on Eshiklari shumka. Gazlari bor. savdo qilyapman dedim, to'g'rimi? Olib qoling pulni. Qarang, Burxoniddin. Mashina ham yaxshi ekan, lekin yaxshi narx qilishyapti. Polni shumka ekan. Bu sotilib ketadi bu. Kimdan bu? Bizdan. Yili nechi? 16 99 ming aka. 16. Pozitsiya 1 mi? 1 yevro avtohaligi, mexaligi narsa, eksport konditsioner. Konditsioneri bor. Mashalloh, bismillah. 1 yevro ekan, 99 ming yurgan. Konditsionerlari bor ekan, inshaalloh. 99500. 100 ming. 500 kilometr kam. Polik cho'xollari, evakor kovriklari, GCV Svet, Gentra. Gazlari bor. Propanmi bu? Kraskasichi? Kraska bitta kirib aka. Narxi nechi pul buni? Narxi nechi pul? Nechi pul narx? 7200 savdo qilishdim. Qilishyapti. Tirikchilik so'rashadi, 64 qilishyapti, tirikchilik. 6400 dan o'tsa berasizmi? 6400 dollarga bermagansiz, o'tsa berasiz. Nomeringizni kiritaylik. 97lik 025 50 50. Telefon qilishadi. 1.8 mi? 1.6 ha? 2016 98 ming yurgan aka. 99500 yuribdi. 99 ming yurgan. Ha. 2016 bir qo'l mashina aka. Gen chiqadi? Keyin chiqadi. Bo'l. Ma'lumotlarni berdik. Nexia 3 ham so'raydiganlar bor-ku. Avtomat korobka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kameraga olaveramiz. Beraveramizmi ma'lumotini? Yili? 19. Shumka yo'q. Kraska toza. 2019-yil yurgani 81. 81 ming. Ya yurmagan ekan-ku. 81 ming Mercedes bor, kraskasi top-toza. Chexol eski qolib ketdi. Chexol kiygizib olasiz. Xo'p, bolalarning holatlari yaxshi. Gazi bor a? Propan. Narxi nechi pul? 8200. 8200. Bozor ko'rdim, Yo'q. baho qilishmadi. Mo'ljal nechi pul? Sen atrof. Nima 8 ming atrofidami? Ya 7,5 bilan telefon qilsin. U yog'ini o'zingiz gaplashasiz. Ha? Nomeringizni kiritaylik. 50 50lik 701 701 72 72 12 2019-yil 80 81 ming yurgan, kraskasi top toza, propan gazlari bilan 7500 dollardan o'tsa, u yog'ini o'zingiz gaplashaverasiz. Bozoringiz bersin.